Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Mirzo Ulug'bek shariati Mustafoni dasturul amal tutmagan takabbur shoh edi. Zero muslimalar ham o'qsin deb ularni yo'ldan urib gunohga botgandir. Xurshida bonuning esiga negadir yana o'sha ertakday qiziq yozilgan risola tushdi. Mirzo Ulug'bek bitgan va Mavaronnahr tarixiga bag'ishlangan bu risolani bir kechadayoq o'qib chiqqani, so'ngra muhabbat bilan oqqa ko'chirib bergani yodiga keldi. Keldi-yu, to'satdan hungrab yubordi. "Otajon, sizga ne bo'ldi, dadajon?" Birdan sergaklangan Mavlona Muhiddin qiziga hayrat bilan tikildi. Xurshida bono yuzini kaftlari orasiga yashirib o'tirar, yoqut ko'zli nafis tilla uzuklar taqilgan oppoq nozik barmoqlari orasidan sizib chiqqan yosh tomchilari burnining chetlaridan yumalab tushib, iyagidagi chuqurchaga quyilardi. Mavlona Muhiddin unga Mirzo Ulug'bek bilan aliq uchini yomonlab xato qilganini darhol payqadi. U o'zini Mirzo Ulug'bekning eng suyukli shogirdiman deb faxrlanib yurganlaridan bono xabardor edi. Hayhot, endilikda faqat aliq uchi emas, o'z jigargo'shasi, suyukli farzandi, nuri chashmi ham undan hazar qiladi. Mavlona Muhiddin xo'rligi kelib ko'ziga yosh oldi. "Qo'y qizim, ulamashum kunlarni esimga solma. Otang ko'rgan musibatni Alloh taolo hech bir bandasiga ravo ko'rmag'ay. Ne qilay? Mavlona Ali Xushchining taqdiri kaminaning qo'lida emas. Dadang nogiron bir bechora." Mavlona Muhiddin o'pkasi to'lib gapira olmay qoldi. Lekin sezgir odam bu safar ko'z yoshlari qizining ko'nglini erita olmaganini payqadi-yu, qattiq og'rinib boshini xam qildi. U qiziga qattiqroq gapirgisi keldi. Lekin boya Ko'ksaroydan amir jondor boshliq bir ikki nufuzli ayollar kelib, shahzodaning tilagini izhor etishdi. Erta indan Xurshida bonuni saroyga, Mirzo Abdullatovning haramiga olib ketishlarini, ungacha hozirlik ko'rib qo'yishlarini tayinlashdi. Yana Ko'ksaroy, yana haram. Avval shahzoda Abdulaziz harami, endi Mirzo Abdullatov harami. Bu mashum xabarni eshitgan Hoja Salohiddin Zargar o'zini qayoqqa qo'yishini bilmay, axira maslahat izlab qayoqqadir ketdi. Bu shum xabar Mavlononi ham titratib yubordi. Lekin ko'z oldiga salkam 3 oy yotgan mudhish hibsxona keldi-yu, rozilik berishdan boshqa chora topolmadi. Hozir Xurshida bonu ohista kirib kelganda Mavlona Muhiddin shuni o'ylab qo'rqib ketgan edi. Yo'q, enagasi bu shum xabarni unga aytmabdi chamasi, bono Mavlona kutganday arz qilib yig'lamadi. Bilaks, tamom boshqa narsadan so'z ochdi. Endi u qiziga ne deydi? Bu mashum xabarni unga qanday aytadi? Mavlona Muhiddin qizining so'zlari og'ir botganini bildirmay, "Bor qizim," dedi. "Bu yumush ojizalarning yumushi emas. O'z yumushingni bil, bolam." Xurshida bono sekin o'rnidan turdi, unsizgina odimlab eshikka tomon yo'naldi. "Xurshida, qizim." Bono to'xtadi, boshini bir tomonga ekkanicha dadasiga qaradi. Shamning xira shulasida uning chehrasi aniq ko'rinmasdi. Lekin boshini bir tomonga egib, jimgina turishida allaqanday majruhlik, yo'q, cheksiz bir dard bor edi. Mavlona Muhiddin yuragi zirqirab ketdi-yu, aytmoqchi bo'lgan gapini ichiga yutdi. "Bu bechora padaringni kechirgaysan, qizim. Taqdiri azal shu narsani lozim ko'rsa ne chora? Enagang aytar. Af et, qizim." Mavlona Muhiddin lablari pirpirab, ro'molchasini ko'zlariga tutdi. Xurshida bono birdan yopirilib kelgan allaqanday shubhadan eti uvishib, gandiraklaganicha mehmonxonadan chiqdi. Tashqarida hamon qor aralash yomg'ir yog'ar, bo'ron quturar, bog'dagi keksa daraxtlar ayanchli g'itirlar, go'yo sovuqdan nola chekib zorlanar edi. Hovlida hech kim ko'rinmas, faqat darvoza tomonda qorovullarning gangur-gungur ovozlari eshitilardi. Xurshida bonu sevalab yog'ayotgan yomg'irni sezmasdan hovlining o'rtasidagi ishkomning muzday ustuniga suyandi. "Bu bechora padaringni kechirgaysan, qizim. Enagang aytar. Taqdiri azal shuni lozim ko'rsa ne chora? Neni loyiq ko'radi?
Inagam nena aytadi. Af et qizim. O dada jon, dada jon. Nogahon Bonuning quloqiga kimdir Xurshida. Xurshida Bonu deb shivirlayotganday tuyulib, seskanib ketdi. Ovoz bog' tomondan kelardi. Bonu yuragi gurs-gurs urib, 1-2 qadam yurdi. Bog' eshigi qiyg'och ochiq edi. Bonu Qalandar dadamlardan Mavlona ala qushchini so'ramoq niyatida kelgandir. Xurshida Bonu qayoqqa qochishini bilmay atrofiga alangladi. Lekin shu payt eshikda Qalandarning novcha, zabardast qomati ko'rindi. Bonu, to'xtang, bir so'zim bor sizga. Xurshida Bonu qo'rqibsa, darvozaxonaga qaradi-da, oyoq uchida yurib bog' eshikka yaqinlashdi. Qalandar chekinib o'zini boqqa oldi. Bonu, nechun keldingiz? Xurshida Bonu devorga holsizgina suyanib, yuzini kaftlari orasiga yashirdi. Men bechorani qiynab ne qilasiz? To'xtang, Bonu, dedi Qalandar to'satdan amirona ohangda. Dadangiz sizga hech narsa demadimi? Aytdi. Siz haq so'zni so'zlabsiz, biroq ne chora? Dadam nogiron bir bechora. To'xtang, Bonu. Bugun bu dargohga Ko'ksaroydan birov keldimi? Boya tushda kelgan notanish, ammo yurish-turishlaridan saroy mahramlariga o'xshagan kalondimoq odamlar esiga tushgan Bonu yana etti junchikib. Keldi, dedi. Ular ne muddaoda kelganlar? Qalandar so'zini aytolmay, dudug'lanib qoldi-yu, o'zidan g'ijinib, shafqatsizlik bilan. Shahzoda sizni o'z haramiga olmoq niyatida ekanini eshitdingizmi? Deb so'radi. Xurshida Bonu yalt etib Qalandarga qaradi. Qorong'ida uning nafasi yetmay, intikkani eshitildi. Yo'q, bilmasangiz bilib qo'ying, Bonu. Bu battol padarkush jamolingiz ta'rifini eshitibdi. Eshitib o'z haramiga olmoqni niyat qilibdi. Sovuq qaltiroq bosgan Xurshida Bonu ko'zlarini yumdi. Uning nigohi oldidan dadasining xasta chehrasi ketmas, quloqlari ostida uning g'amgin ovozi qayta-qayta takrorlanar edi. Bu bechora padaringni kechirgaysan, qizim. Taqdiri azal shu narsani loyiq ko'rsa ne qilay? Nechuk indamaysiz, Bonu? Qalandar uning muzday qo'llaridan ushladi. So'zimni eshiting, Bonu. Agarchi menga inonsangiz, shu bugun olib ketaman. Sodiq odamlar, jon ayamas yor birodarlar bor. Bu xavf-xatar o'tkuncha yashirinib turasiz. Nechun so'zlamaysiz, Bonu? Xurshida Bonu to'satdan ko'ziga yosh olib, "Siz?" dedi titrab. "Siz tashlab ketmaysizmi?" Qalandar kutilmagan bir jur'at bilan uni nozik belidan quchib o'ziga tortdi. "Yo Rob, men sizni tashlab qayga ketaman, Bonu?" Xurshida Bonu yosh bilan yuvilgan yuzini bir zum Qalandarning sersoqol yuziga bosdi. U taqqirlangan go'dakday o'ksib-o'ksib yig'lar, "Alla nimalar?" deb pichirlar edi. "Xurshida, Xurshida Bonu." Xurshida Bonu ko'z yoshlarini artib Qalandarga qaradi. "Xo'p, qayga desangiz ketaman. Issiq kiyimlaringizni oling." "Yo'q, bu uyga qayta kirmayman," dedi Xurshida Bonu. "Yonimda siz bo'lsangiz sovuqdan o'lmasman." Qarnoqiy indamay Bonuni dast ko'tarib oldi-da, sirpanchiq yerda toyinib, sirg'anib, jarlikka qarab ketdi. Zimiston hibsxonada bo'yraga chordana qurganicha chuqur xayolga tolgan Mavlona Alixushchi oyoqlari zirqirab o'rnidan turdi. Tomirlari tortib, uvushib qolgan oyoqlarini uqalay-uqalay qafasday tor xonani 1-2 marta aylanib chiqdi. So'ng boshi aylanib, xayoli chuvalib ketayotganini sezib devorga suyandi. To'satdan uning nigohi oldiga issiq uyda oyoqlarini tanchaga suqib, suvsar postinga o'ranib o'tirgan Mavlona Muhiddin keldi. Keldi-yu, oyoqlari battar zirqirab ketdi. U shunday toliqqan, oyoqlari shunday bezillab og'rir ediki, o'zini yana bo'yraga tashlab cho'zilgisi keldi. Lekin zax yerga to'shalgan bo'yraga o'tirish muzga o'tirish bilan barobar edi. Alixushchi shu sovuq bo'yrada yotaman deb oyoqdan ayrildi. U ham Mavlona Muhiddinga o'xshab shahzodaga bo'yin eksa, oyog'iga yiqilib ajdar g'orga boshlab borsa bas. Bu qorong'i go'rdan qutilib, charog'on uyda bez-bez og'rigan oyoqlarini shohi ko'rpa yopilgan issiq tanchaga suqib, farog'atda yotmasmidi? Ilmi falakiyot masallariga bag'ishlangan suyuklar risolasini ham shu ko'rkam istirohatgohlarda issiq tancha yonida yozmasmidi? Axir Mirzo Abdullatov yashirilgan kitoblarni topib bersang, saroyga muarrih qilib olaman, deb o'zi aytmadimi?
aytdi. Tilasang muarrix bo'lasan, tilasang devonda munshiylik qilasan dedi. Necha uning irodasiga bosh egmaysan. Ek, nodir kitoblarni qayga yashirganingni ayt. So'ngra shohxona oromgohlarida o'ltirib, shahzodaning ulug' ishlari, Mavaraunnahr eliga qilgan ezguliklari, ko'rsatgan mehr-muruvvatlarini tarannum etib, kitoblar bit, hamdlar o'qi. Bu kitoblar evaziga sandiq-sandiq oltin olasan. Boylik va shon-shuhrat orttirasan. Bu mislsiz azob-uqubatlardan qutulib, matlub yorug'likka chiqasan. Ala qushchi ma'yus kulimsirab qo'ydi. Go'yo o'z o'ylaridan o'zi qo'rqib ketganday, yana tor xonada aylanishga tutindi. Unga ne bo'ldi? Shayton vasvasasidan o'zing qutqarib, o'zing sabot va sabr va qanoat inom qil Parvardigor olam. Ala qushchi xayolini chulg'ab olgan og'ir o'ylardan qutulishga tirishib, boshini qattiq silkidi. Ko'nglidagi g'am-anduhni yengish niyatida bor irodasini to'plab, yana risola ustida o'ylay boshladi. Boya qayerga kelgan edi? Ha, Kusuf, ya'niki sayyoralarning tutilishi ustida. Kusufi kulli va kusufi juziy hodisalari, oy va quyoshning to'la va qisman tutilishi to'g'risida o'ylagan edi. Kusuf hodisasi ikki kurra, qamar va kurrayi arzning bir-biri va shams tevaragidagi harakatiga bog'liqdir. Lekin buni qanday aytmoq, risolada qay yusim bayon etmoq darkor. Buni shunday pardalab aytmoq lozimkim, uni faqat ahli donishmandlargina tushunsin. Zero, harakat degan so'zning o'zi bu johil ulamolarni larzaga soladi. Yodida bor, bu chigal masala jannat makon ustod Qozizoda Rumiy bilan Mavlona G'iyosiddin Jamshid hazratlari hayot mahalida ham ko'p munozara va mubohasalarga sabab bo'lgan edi. Lekin u mahallarda rasadxona hali ishga tushmagan, ko'p sayyoralarning falakdagi o'rni va harakati yaxshi aniqlanmagan edi. So'nggi 20 yilda esa jannatmakon ustod rahnamoligida yulduzlar aro, sayyoralar aro harakatlar, avj, ya'niki eng yuqori, haziz, ya'niki eng pastki harakatlar mukammal jadvallarda qayd qilindi. Qani endi, bu jadvallar uning qo'l ostida bo'lsa, zero bu mukammal jadvallarsiz, qog'oz qalamsiz bu murakkab risola ustida ishlab bo'lurmi? Uning ko'z oldiga beixtiyor ajdar g'or keldi. G'orga yashiringan sandiqlarning biriga 1022 yulduz va bu yulduzlarning falakdagi o'rni tasvir etilgan 46 surat jadval joylangan. Mavlononing esida bor. Ul bandayi hoksor ustod Mirzo Ulug'bek kechalari nimqorong'i rasadxonada o'tirib, bu surat jadvallarini tomosha qilishni yaxshi ko'rardi. Tilla suvi yuritilgan bu suratlar kechalari chinakam samoni eslatar, tilla nuqtalar bilan belgilangan yulduzlar esa qorong'ida chinakam yulduzlarday yaltirlab ketardi. Ala qushchi Ziji ko'ragoni jadvallarni eslarkan, bundan 5-6 yil muqaddam ustod bilan Hazrat Nizomiddin Xomush o'rtasida bo'lib o'tgan bir to'qnashuv yodiga tushdi. Lekin voy ajabo, Hazratning o'shanda aytgan gaplari tunov kuni shahzoda aytgan gaplarning bayni o'zi edi. Nahot bu gaplarni shahzodaga janob Xomush o'rgatgan bo'lsa, yo bil aks, yo'q, aksincha bo'lishi ehtimoldan yiroq. Shahzoda u mahalda bu johil hazratdan uzoqda, uzoq Hirotda edi. Juma kuni edi. Bir guruh amirlar va nufuzli beklar bilan ular orasida ala xushchi ham bor edi. Ovga chiqqan ustod juma kunlari masjidi jomida o'qiladigan xutbaga shoshilar edi. Lekin har qancha shoshilmasin, ular borganda xutba o'qilib bo'lgan, namozxonlar tarqala boshlagan edilar. Alo hazratlarini darvozada kutib olgan Shayxul Islom Burxoniddin masjidga boshlab kirdi. Lekin ular shosha-pisha tahorat olib, endi namozga kirishgan ham edilar, masjid hovlisida qandaydir g'ala-g'ovur ko'tarildi. Kimningdir "Hoy ummati Mustafolar" degan durildoq ovozi eshitildi. Eshikdan kirgan joyga tiz cho'kib, sajdaga bosh qo'ygan alaqushchi xayolini bo'lmaslikka har qancha urinmasin, bu o'kitam durildoq ovozni baralla eshitar edi. Hovlidagi shov-shuvni bosib, vaz aytayotgan kimsa esa
Dorus saltanada bedan allomalar ko'payib ketganini, ular arshi a'lo hisoblanmish osmon va falak sirlarini ochmoqqa jazm etib, barcha mu'min musulmonlarni yo'ldan o'rayotganini so'zlar edi. Rangi o'chgan, lablari qattiq qimtilgan ustod namoz tugagan hamon shitob bilan yurib masjiddan chiqdi. Ustodning ketidan chiqqan aloqishchi ayvonda turib, hovlidagi yuzlarcha namozxonlarga oqrado va oq sallali ulamolarga qarata nutq irod qilayotgan janob xomushga ko'zi tushdi. U mahalda hozirgidan ham basavlat, xushqomat va xushsurat hazrat, bir qo'lida aso, bir qo'lida qahrabo tasbih, ichkaridan chiqqan ustodni ko'rib, asosini silkitdi. Ko'zlari allaqanday chiroyli yonib, "Mana" dedi. "Ul betafiq allomalar ustozi, Mirzo Ulug'bek hazratlari o'zi iqrordir." Ustod yiroqroqda to'xtab, "So'zingizni anglamadim, taqsir," dedi. "Nechun anglamaysiz? Yo Alloh o'z bandasiga inom etmish va hamvor hisoblanmish ro'yi zaminni kurrayi arz demoq gunohi kabir emasmi? Bandayi beroq." Ustodning ko'zlari qisilib, lablari asabiy pirpiradi. "Ma'zur tutgaysiz, taqsir. Bu haqiqatni bizdan salkam 500 yil muqaddam muallimul avval Abu Rayhon Beruniy Muhammad ibn Ahmad hazratlari e'tirof etgandir. Ul zot rasul emas, kim? Aning so'zi. Ha, ul zot rasul emas, va lekin aql idrokda tengsiz bir vohidi zamon erdi. Demak, kim arshi a'lo hisoblanmish osmon va falakni ummonga, Allohning shamchiroqlarini baliqlarga o'xshatmoqni ham o'shal betafoq vohidi zamon o'rgatgandir sizga. Yo'q, taqsir. Bu fikrga shogirdim Ali xushchi." Mirzo Ulug'bek Aliga qarab kulimsirab qo'ydi. "Mavlona Ali o'z aql idroki bilan yetgandir. Ana, Hazrat g'olibona nazar bilan pastda bosh egib turgan ulamolarga yuzlandi. Zero kim valaqat zanagan va sar dunyo bina sohibiya va jahon naha. Bu oyat yodingizdan ko'tarilib turdi, Mirzo Ulug'bek." "Yo'q, bu oyat yodimdadir, taqsir. Va lekin Alloh o'z bandasiga aql idrokni shu maqsadda inom etmish kim, ilm va tafakkur ila olam sirlarini o'rgansin. Fil haqiqat," xitob qildi Shayxul Islom Burxoniddin. U boshidagi sallasini tuzatib, oldinga o'tmoqchi bo'ldi. Lekin Hazrat xomush, yana ko'zlari chiroyli porlab, "Daf bo'l," deb o'shqirdi. "Shayxul Islom bo'lmish sen betafiq ahkom dinni oyoqosti qilding. Butkul, bas." Ustodning ovozi masjid gumbazini yangratib yubordi. "Yo xonaqohingizga borib, tariqat ila shug'ullaning, yo navkarlarimga farmon beraman, darhol zindon qiladur. Toki bu mu'tabar maskanni kufr dargoh deb mu'minlarni chalg'itib yurgan anov tabarruk zotlar ermas, aqlo raso din peshvolari ermas." Ustod masjid maydonida tavozi bilan yerga tikilib turgan ulamolarga ishora qildi. "Men bu tabarruk zotlar oldida hamisha bosh egib kelganman. Dorus saltanadagi bo'layotgan tuban yumushlarga siz va sizga o'xshagan bir hovuch bid'at va xurofot bandalari sababdirlar." Ustod shunday dedi-da, vazmin odimlab ayvondan tushdi. Janob xomush najot kutib, pastda bosh egib turgan ulamolarga qaradi. Lekin ustod ayni kuchga to'lgan, taxtda muqim o'tirgan paytlar edi. Ulamolardan sado chiqmadi. O'sha kuni kechasi tun yarmida ustod rasadxonaga kirib bordi. U bir joyda o'tira olmas, dam o'zi tuzgan jadvallarga, dam osmon va falakka tikilar, dam kutubxonani ohista aylanarkan, "Ha" deb uf tortar va bir so'zni takrorlar edi. "Oh, johillar, johillar." Ha, Ali xushchi o'shanda harakat so'zidan qochib, osmonni ummonga, yulduzlarni esa baliqlarga o'xshatib bir risola yozgan va buning uchun ustodning tahsiniga ham sazovor bo'lgan edi. Yulduz emas, shaytonga qarshi otilgan tosh. Kurrayi arz emas, hamvor bo'lmish ro'yi zamin emish. O johil ulamolar, g'aflat uyqusida yotgan g'arib maxtudlar. To'satdan Ali xushchining xayoliga yomon bir fikr kelib, tizginsiz qayg'u yuragini yana changallab oldi. Bu mislsiz jazo, bu uqubatlarga bardosh bera olmay shu sovuq go'rda o'lib ketsa, ajdarg'orga yashiringan bu jadvallar, bu nodir xazinaning taqdiri ne bo'ladi? Bu sirdan yolg'iz Miram Chalabi voqif, lekin
Miram Chalabi sabiylik yoshidan chiqmagan bir mullavachchadir. Uning qo'lidan ne keladi? Azoy badani bo'shashib, devorga suyangan alaxushchi eshik darchasining g'ichirlab ochilganini eshitib, seskanib ketdi. Kaftdekkina darchadan tushib turgan zaif yorug'likda ichkariga cho'zilgan to'qach ko'rindi. Bu odatda beriladigan piyolaning yuzidagina arpa nonga o'xshamas, jo'xori unidan yopilgan qalin yumaloq to'qach edi. Alaxushchi hayron bo'lib to'qachni oldi. Olayotganda engashib, darchadan yo'lakka qaradi. Og'ziga talqon solganday sado chiqmaydigan zindon qorovuli bu safar ham indamay bir choydish suv cho'zdi. Alaxushchi choydishni olib bo'yraga borib o'tirdi. U ochmi to'qmi yaxshi bilmas, ovqatga allaqanday befarq bo'lib qolgan edi. Lekin tamom holdan qolayotganini sezib to'qachni sindirdi. Sindirdi-yu bir zum angrayib qoldi. To'qachning ichida naycha qilib o'ralgan xat bilan bir suyamchi keladigan xanjar chiqdi. Xanjarning yonida chinchiloqdekkina qalam ham bor edi. Go'yo arzidodi arshi aloga borib yetgan u Parvardigor uning ko'z yoshiga rahim shafqat aylagan. Alaxushchi yuragi gurs-gurs urib o'rnidan turdi. Eshikka suyanib, uning kaftdekkina darchasidan tushib turgan xaragina shulada naycha qilib o'ralgan qog'ozni ochdi. Mehribon ustod, avvalo siz mehribon otaxonimizning duoyi joningiz va sihatlaringizni Alloh taoladan tuni kun tilab turibmiz. Ikkilamchi bilmoqni istaymiz. Qutlug' boshingizga tushgan bu uqubatni oson qilmoq uchun ne darkor? Shu qog'ozning orqasiga bitib, choydishga solib chiqargaysiz. Nasib etsa, qalbingizga tuynik ochib kirsak, siz soyabona marhamatni bu zulmatdan xalos qilib, didor ko'rishsak degan rajodamiz. Inshaalloh bu tilagimizga yetormiz. Sadoqat zohir shogirdlaringiz. Alaxushchi nechundir ko'ngli erib, ko'ziga yosh oldi. Bu hifzi himoyatinga ming qatla shukr ey Parvardigor. Lekin kim ekan bu sadoqat zohir shogirdlaringiz degani? Miram Chalabiymi? Yo'q, u yosh, bu ish qo'lidan kelmaydi. Yosh mudarris Mansur Koshiymi? Qaydam, Koshi ham mo'min muloyimgina bir odam. Bir bo'lsa Qalandar Qarnoqiy bo'lar. Alaxushchi Qalandarning zabardast sog' sumbatini, sahroylarga xos bo'lakcha mardligini va danganligini eslab, mehr bilan jilmayib qo'ydi. Xanjarni esa Usta Temur Samarqandda yasagandir. Lekin vo ajabo, Alaxushchi xanjarni ne qiladi? Qalam tarashlaydimi? Nogahon esiga yana maktub tushdi. Nasib etsa, qalbingizga tuynik ochib kirsak, siz soyabona marhamatni bu zulmatdan xalos qilib, didor ko'rishsak degan rajodamiz. Inshaalloh bu tilagimizga yetormiz. Bu so'zlarning ma'nosi ne? Qalbingizga tuynik ochsak deganlari, zindonga tuynik ochsak deganlari emasmi? Alaxushchi xayollari alg'ov-dalg'ov bo'lib, bir joyda tura olmay qoldi. Qo'llari bilan devorning g'adir-budir toshlarini paypaslaganicha hibsxonani bir aylanib chiqdi. Yo'q, bu xarsang toshlarni yemirib, bu metin devordan tuynik ochib bo'lmas. Bu aqlga sig'maydirgan bir xom xayoldir. Kimsan, sohib qiron, o'z rahnamoligida qurdirgan bu mashum zindon, bu hibsxonalarni ko'rmagan avomlarning xayoliy umidlaridir. Toki bu zindon, son sanoqsiz qullar va asirlar, gadolar va sipohlar yelkasida kelgan xarsangtoshlardan barpo bo'lgandir kim, uni teshgan bir mard maydon chiqqan emas. Sening g'amingda yurgan shogirdlaring bu haqiqatni bilmaydi, sen esa bunga aqling yeta turib, kimdandir umid qilasan, negadir hovliqasan, kimdan umid qilasan, nechun hovliqasan, o'pkayni bos birodar. Alaxushchi chuqur xo'rsinib yurishdan to'xtadi. Negadir esiga yana enasi tillabibi tushib yuragini changallaganicha uzoq turdi. So'ng tizginsiz g'am qayta xuruj boshlaganini sezdi-yu o'zini koyib ketdi. Nechun buncha ko'z yosh to'kasan, nechun buncha oh faryod qilasan Mavlona Ali. Bundan ko'ra bemehr shahzodaga izhori ixlos qilib oyog'iga boshur. Aytganlarini vojib bo'l izon deb bil, yo'qsa ko'z yoshingni tiy.
qaddingni tutib xayolingni jilovlab ishingni qil. Suyuklar risolangni tugat. Zero bunday sodiq shogirdlaring bor ekan, qilgan ishing xayf ketmaydi. O'zing faft bo'lsang-da, bitgan kitobing o'lmaydi. Alaqushchi kaftdekkina daricha shulasida haligi maktub orqasiga qog'oz qalam deb yozdi. Bir lahza o'ylab turgach, enam tillabiba deb qo'shib qo'ydi-da, shogirdlari aytganday choydishiga solib, zindon qorovuliga uzatdi. So'ng ko'ngli allaqanday ravshan tortib, nonushtaga kirishdi. Thank you.